Bertrand Russell'ni bir qo'ydagi hikoyasini aytib berishadi. Bir ruhoniy kechasi tush ko'radi. Tushida Xudoni uyini eshigi oldiga borgan bo'ladi. Lekin eshik qulf edi. Va shunchalar katta ediki, eshik qayerdan boshlanishi va qayerda tugashini tushunish qiyin edi. U jon jahdi bilan uni o'lchamini aniqlashga harakat qilardi. Lekin har doim eshikni hech butunligicha ko'ra olmasdi. Faqat bir qismini. O'shanda u eshikni taqillatishni boshladi. Lekin shunchalar katta va og'ir eshikka nisbatan kichkina qo'llaridan qanday ovoz chiqishi mumkin edi? Sukunatda umuman hech narsa eshitilmasdi. U yana ham qattiqroq taqillatishga harakat qildi. Lekin natija o'sha. U o'zini juda ham baxtsiz his qilardi. Chunki u Xudo uni ochiq quchoq bilan kutib olishiga ishongan edi. Axir u bir umr unga xizmat qilmaganmidi? Aslida esa eshik qulf. Va kimdir uni eshita olishiga hech qanday imkon yo'q edi. Biroq biroz vaqt o'tib, eshik chekkasida kichik bir darcha ochilib, kimdir tashqariga qaradi. Ruhoniy ko'rganidan juda ham qo'rqib ketdi. Chunki unga quyoshdan ming barobar yorqin ko'zlar qarayotgan edi. Qo'rqqanidan u baqirib yubordi. Ey Xudoyim, ko'rdim seni, bas. Darchani yop, gaplash men bilan. Chunki men seni ko'zlaringga qara olmayman. Lekin darcha ortidan ovoz javob berdi. Men Xudo emasman. Men bu yerga qo'riqchi deb tayinlanganman. Sen kimsan? Men seni hattoki ko'ra olmayapman. Bunchalar kichik mavjudotsan. Qayerdan kelding? Jannat eshiklari qo'riqchisi uchun qo'shimcha mingta ko'z ham yordam bera olmasdi ruhoniyni ko'rishga. U shunchalar kichik edi. Bechora ruhoniy o'zini juda baxtsiz his qildi. Men buni Xudo desam, u bor yo'g'i uni xizmatkori ekan, dedi u o'z-o'ziga. Nahotki sen meni kelishimni bilmagan eding. Shunda qo'riqchi shuncha yillik umri va xizmati davomida bunaqasini birinchi marta ko'rib turganini aytdi. Va qayerdan kelib qolding deb so'radi. Ruhoniy yerdan kelganini aytdi. Men hech qachon bunaqa nom eshitmaganman, deb javob berdi qo'riqchi. Qayerda joylashgan seni yering? Ruhoniyning yuragi tovoniga tushib ketdi. U nafas ola olmay ham qoldi. Agar qo'riqchi yer haqida hech narsa bilmasa, demak u nasroniy cherkov va katoliklar haqida, hatto qishlog'idagi kichkina cherkovdan ham bexabar. Demak Xudo o'sha cherkov ruhoniysi haqida ham bilmaydi. O'shanda u hammasini qo'riqchiga tushuntirmoqchi bo'ldi. Quyosh tizimi mavjud va unga kiradigan sayyoralardan biri Yer deb ataladi. Sen dunyodagi sayyoralar va quyoshlar soni haqida tasavvur qilasanmi? Qaysi quyosh haqida gapiryapsan? Uni raqami va indeksi nechi? Agar sen o'z quyoshingning raqamini ayta olsang, biz seni sayyorangni qandaydir topishimiz mumkin bo'ladi. Raqam.
lekin bizga faqat bitta quyosh ma'lum. Unda seni ishing chatoq. Mayli, men yashash joyini topishga harakat qilib ko'raman. Ruhoniy barcha eshitganlaridan shunchalar ta'sirlandiki, shokda uyg'onib ketdi. Va hayotida birinchi marta yer cheksiz koinotga nisbatan hech qanday ahamiyatga ega emasligini tushunib yetdi. Aslida yer unchalar katta sayyora emas. U faqat bizga juda ham katta tuyuladi. Quyoshni o'zi bor yo'g'i yerdan 60 baravar katta. Lekin galaktika uchun bu qum zarrasidekdir. Ko'p yulduzlar quyoshdan ancha katta. Va bizga oramizdagi masofa tufayli kichkina tuyuladi. Misol uchun, quyosh nuri yerga yetishi uchun taxminan 10 daqiqa kerak bo'ladi. Va nur sekundiga 150 ming kilometr masofani bosib o'tadi. Quyosh uzoq, lekin unchalar emas. Chunki undan keyingi yulduz nuri yerga yetib kelishi uchun 4 yil kerak bo'ladi. Va shunga o'xshash yulduzlardan taralayotgan nur quyosh nurli tezligida harakatlanadi. Lekin undan ham uzoq yulduzlar mavjud. Ulardan bizgacha nur ming yillar davomida yetib keladi. Va shunday yulduzlar borki, Yer paydo bo'lishidan oldin 4 milliard oldin tug'ilgan va ularning nuri hali bizni sayyoramizgacha yetib kelmagan. Va olimlar aytishadiki, shunday yulduzlar borki, ularning nuri hech qachon yergacha yetib kelmaydi. Bunday koinotda yerni o'rni qayerda? Ulkan borliqni Biz qay joydamiz? Biz dunyoga nisbatan bor yo'g'i chang zarrasimiz. Lekin biz o'zimizga shunchalar katta baho beramizki, va qanchalar o'zimizni yuqori baholasak, shunchalar ojiz va himoyasiz bo'lib qolamiz. Va qanchalik hech kimligimizdan azoblansak, Shunchalar haqiqatni anglashimiz qiyin bo'ladi. O'zini dunyo bilan solishtirmagan insongina qalb xotirjamligiga ega bo'lishi va haqiqatni anglashi mumkin.